Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bugungi ish kunimizni ham boshladik. Bemorlarni birinchidan qabul qilib boshladik. Xudo xohlasa bismillahir rohmanir rohim deb. Mana aziz do'stlar, bugungi kelayotgan bizga murojaat qilgan bemorlarimizdan Moskvada sovuq tushdi, hammaga xabarlar bor. Hammaga ma'lum. Sovuqda tish kasalligidan qo'zish kuchayib boryapti. Juda ko'p bemorlarimizda, ko'p vatandoshlarimizda murojaat qilishyapti, telefon qilishyapti. Tishlarda og'riq kuchaygan, kechasi bilan tungi og'riq, shish paydo bo'ldi deb juda ko'p savollar berib telefon qilishyapti. Shuning uchun aziz do'stlar, e'tibor beringlar, sovuq iqlim paydo bo'ldi mana Moskvada. Tishlarni o'z vaqtida olish kerak. Hozir mana xuruj paydo bo'lgan bir bemorimizga kirib keldi. Mana bemorimiz murojaat qildilar. Bu bemorda tish pastki jag'ishlarda ikkita, hop, 47-chi, 48-chi tishlarda kuchli og'riq, nerv ochilib qolgan, karies bo'lgan, uni asorati bilan turkit kasalligi bilan kelib turibdilar. Tishlarni davolash tashxisini qo'ydik. Davolanadi, xullas, davolash rejasi bo'yicha plomba qilinadi. Nervlar ochilgan, og'riq bo'lgan. Davolaymiz, plomba qilamiz, xullas. Shuning uchun e'tibor beringlar, aziz do'stlar, imkon darajasida harakat qilinglar. Bitta yangilik, aziz do'stlar, YouTube kanalimiz orqali e'tibor berib kuzatib boringlar. Skidka aksiyalar paydo bo'ladi kanalimizga a'zo bo'lganlarda. Shuning uchun e'tibor berib kuzatib boringlar. Men hozir mana shu bemorning tishini ko'rsataman. Qanaqa kasallik bilan murojaat qilganlari, tish holatlarini ko'rasizlar. Xullas, bemor ukamizda o'ng tomonda mana pastki jag'larida, pastki jag' tishlarida mana katta oziq tishlarida tishlari bezovta qilib keldilar. Tunda juda kuchli og'riq bergan, kechasi bilan uxlolmaganlar, azob berib qattiq og'riq bilan bezovta qilganlar. Hali ham harakat qilibdilar, shishib ketmasdan. Pastki jag' o'ng tomonda aql tishlari, mana oxirgi 8-inchi tishlari va 7-inchi tishlari juda og'riq. Bularda mana aziz do'stlar, juda yuqoridagi oldingi videolarimizda ko'rsatganman, tish toshlari mavjud. Mana tishlarim juda chiroyli, tekis, lekin bularda ozgina e'tiborsizligi tufayli mana tishlarida toshlar to'planib ketgan. Sal pastga yopamiz. Sal pastga, anaqa deylar, e'tibor beringlar do'stlar. Tish toshlari juda ham tekis, chiroyli tishlar mana, lekin bular ozgina e'tiborsizlik tufayli mana qaranglar. Shunaqa tekis, oppoq tishlar. Natijada tishlari orasi ochilib ketyapti. Bakın çırağın oppoq tishlari. Bular ancha qiynab qo'yadilar xullas. Mana bu chap tomonda ham aql tishlarida mana karies mavjud. Bu ham tekshirib ko'rilganda og'riq bor, nervi ochilgan uje. Nervini olib davolab, plomba qilib saqlab qolsa bo'ladi, xudo xolisa. Mana e'tibor berasizlar aziz do'stlar. Xullas 6-inchi tishlarda mana bu yerda ozgina plomba qo'yilgan, ko'rinib turibdi. Lekin plomba sifatsiz qo'yilgan. Avval bir necha yillar oldin O'zbekistonda qo'ydirganman dedilar. Mana e'tibor bersangizlar aziz do'stlar. Mana shu plomba saqlangan. Nu lekin yorilib ketgan. Plombani plomba materiallari turi bor. Svetol kompozit materiallar juda ham sifatli bo'ladi. Ularda tish plomba qilinganda tishlari bir xil rangda va juda qattiq bo'ladi. E'tibor berib kuzatsanglar mana oxirgi tishlarida karies bor. Undan oldingi 6-inchi tishlarida mana doimiy plomba saqlangan, lekin materiali, plomba materiali xomashyosi sifatsiz bo'lgani uchun yorilgan. Buni kelasi safarlar xudo xolasa davolatadilar. Yuqorida kuzatamiz, mana yuqorida ham yana bitta tishlarida kariesning asorati bo'lib turibdi. Bu ham lecheniyaga davolanib, tishni saqlab qolishga muhtoj bu tish. Xudo xolasa davolaymiz bu tishlarini ham. Mana shu bu tishda ham og'riq bor. Mana bu yerda qo'yilgan sariq tishlari. Hozircha bu tishlar yaxshi turibdi, xizmat qiladi. Xudo xolasa mana bu yerda tishlar nuqsoni bor. Tishlari o'z vaqtida davolanmasdan olib tashlaganlar mana. Bu yerga ham kelajakda rejalari bor, tish qo'yish. Mana bu yerda sal yopamiz ukajon. Mana. Xullas. Bu bemor do'stimizda asosan og'riq shikoyatlarini oching. Katta ochamiz.
Ana böyle bir yerde 10 tamamda demek ahırga 2 de kat da azıq dişler. Taşkısı koyduk. 7. ve 8. dişler. Xullas bana 2 de 2 de dişler. Ama xullas hatta vremenle. Vakti çeli pulama koyulgende yine kursatı bu tamam. Ağrısızlandırış kılındı. Diş nervleri açıldı, tozalandı. Hazır bu yerge nervlerini öldürücü, davalı uçu plomba koyup koyma. Vaktin çelik. Ve bir hafta devamında bizge yana gelip davalatıp daimi plomba koyduk giderler. Doğalısı. Xullas aziz dostlar, bana 15-20 dakikada paski 10 tamamdaki 7. ve 8. kişilerine davalı uçu vaktinçe plomba koyuldu bimarda. Doğalısı 7 gün devamında bunlar şu plomba bile yürüdüler. Keyingi sefer 7 gün bir haftadan keyin kelganlarda bunu yerlerini alıp tozalab doimiy plomba o'rnatamiz xudo xohlasa. Nasib o'sha kunlari yana bitta plombadan keyin syomka qilib ko'rsatamiz. Aziz do'stlar, mana klinikamizga murojaat qilgan bemor akamiz, vatandoshimizni bugun davolash ishlarini tugatuvdik. Bir ozgina bir o'zlaridan bir ajratgan suhbatini olmoqchi bo'lib savolga tutyapman. Bular o'zlaridan bir fikr eshitamiz. Akajon, siz bana çıkı girdiniz. Ne mi fikirdiniz? Ne mi bulgen sizge? Ne mi oldu? Yani vatandaşlarımızga, YouTube kanalımızga az gına kısık gına sohbet soruya tutun. Hani? Assalomu alaykum, hurmatli aziz vatandaşlar. Mazkur shahrida ishlab turgan mehmonlar. Men Qashqadaryo viloyati Koson tumani Uzunquduq qishlog'idan Rasul Otabekman. Mana shu 11 yildan beri Moskvada ishlab yuraman. Shu tish og'riqlari meni juda ko'p bezovta qilardi. 4-5 ta joylarga bordim. Mana shu Shavkat aka Ibrohimovichga uchrashdim. Tishlarimni og'rig'idan butunlay qutuldim. Mana shu bir tanishim orqali tufayli kelib murojaat qilib, hammasi ishonchli, hammasi juda chiroyli bo'lib, men og'riqsiz tish og'rig'idan qutuldim. Va sizlarga maslahatim, agar ko'rib turgan bo'lsangiz, bemalol ishonib kelaveringlar. Ha, Shavkat aka rahmat, qo'llari yengil ekan. Doim sog' salomat bo'lsin. Baxtimizga omon bo'lsin. Bemalol uchrashlaringizni tavsiya qilaman sizlarga. Rahmat. Rahmat. Rahmat e'tibor uchun. Xullas aziz vatandoshlar, bemorimizda mana shunday bir tashakkurni eshitish kerak bo'lsa, ham yashirish hojati yo'q, ham pulini berib, ham duosini olishda o'zi bir vrachga qandaydir ko'taringi ruh bag'ishlaydi. Shuning uchun aziz do'stlar, sizlarga bir rahmat deymiz. Bemorlarimizga shunchalik ishonib, bizlarga kelib murojaat qilishganiga biz ham albatta minnatdormiz. Xizmatdamiz, qo'limizdan kelgancha ozmi ko'pmi mana shu yerda ishlab xizmat qilib yuribmiz. Shuning uchun murojaat qilishlarni kutib qolamiz. Mana shunday akalardan xursandchilikni biz ham sizlardan ham eshitishni xohlaymiz. Sizlarga ham yordam ko'rsatib, shu stomatologik yordamni qo'limizdan kelgancha berishga tayyormiz. Harakat qilinglar, kelinglar. Telefon nomerlarimiz sizga qadar bor. Murojaat qilinglar, qo'llab-quvvatlanglar kanalimizda. Kanaldan kelganlarga, patitsiyasi bo'lib kelganlarga albatta yordam qilamiz. Dahosa sog' bo'linglar, e'tiboringiz uchun rahmat. Yana keyingi bemorlarni ham sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Akajon, sog' bo'ling, sizga ham rahmat. Sizga ham rozi bo'ling. Xo'p.